1 million, ya'ni 1 milliard balans bor. Qaranglar, 1 milliard balans или 113 ta золотой билет. Nima deyapti bu, a? МКшка золото tushdi, uchta bafli. Охуеть, ikkita, uchta bafli МКшка золото. МКшка berdi. Uchta bafli, to'rtta МКшка tushirdi. МКшка золото. Охуеть, yana uchta bafli. Voy! Voy, бля! Voy, yana МКшка berdi. Voy, yana МКш. Past qaranglar. Общий minusda 8, 10. 10 ta bo'ldi bu yoqda. Sumkada общий 10 ta. Hozir sanab beraman men sizlarga. Internetlarim qotib qolyapti bunaqa zalat. Pegar e laraiaraia.